Mana zo'rini olib kelib qo'ydim. Qaragin, bu yengillikni ko'rsatsam bo'lmaydi. Sen narxlarni aytib o'ting deyishadi. Ko'pchilik narxni aytib o'tamiz. Qara, ama турецкий рубашка larni qaragin. Zo'rmi? Matosi ham 36, 38, 40 razmerigacha bor. Mana yashilni qaragin, yashilini. Bunga moslab turarni qarang. Lion shimli ham keldi-yu. Lion shimlarimizni 280 deb 250 dan qilib beramiz. Razmerlar hozir tayyor turibdi, orqasi rezinkasi yo'q. Mana shu подъюбник ga shu mana bu yoqqacha. И mana bu qarang, рубашка ni qarang. 280 ming so'mlik рубашка mizni bor yo'g'i 80 ming so'm скидка si bilan 200 ming so'mdan qilib beramiz. Razmerlari bor. Mana buni qarang. Ochib olsak, mana ochib olsakda, mana buni qarang, bunga moslab shim ham bor. Komplekt qilib beramiz. Xo'p, 250 ming so'mga 200 ming so'm. Mana buni qarang, mana ranglarni qarang. Розовый цвет da bunga moslab shimli ham bor, mana buni qarang. Shimlarini ham bitta ko'rsataman, mana qarang. Xo'p, S razmeridan 2XL gacha bor, tayyor turibdi, qarang. Orqa tomonda rezinkasi yo'q. Mana bu shimimizni albatta sizga narxini aytmayman. Kelganingizni bilib olasiz. Sizni do'konda kutib qolamiz.